Sog'lom avlod uchun xalqaro xayriya fondi tomonidan Yuqori Chirchiq tumanida hamkor tashkilotlar bilan birgalikda Mehr chegara bilmas xayriya aksiyasi o'tkazilmoqda. Hozir shu haqda. Yuqori Chirchiq tumanining kam ta'minlangan yordamga muhtoj oila a'zolariga dori vositalar tarqatildi. Undan avval esa fuqarolar tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Dori vositalarini tarqatish jarayonida aholiga ulardan foydalanish hamda to'g'ri qabul qilish yuzasidan maslahat va ko'rsatmalar berildi. Men hozir sizga shu dorilar jamlanmasini beraman. Ayniqsa sizning bolalaringiz bo'lsa, laringiti bor. Bu mana Suprimavor, bitta tabletkadan 2 mahal, 3 mahal ichsa ham bo'ladi. Nogironligi mavjud uydan chiqishga imkoniyati yo'q fuqarolarning xonadonlariga borildi. Ularning salomatligi ko'chma UZI apparati yordamida ko'rikdan o'tkazildi. Ularga ham dori vositalari berildi. Jami 8 ta mahalla fuqarolar yig'inida tibbiy ko'rik va manzilli xabarlar olindi. Kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogiron, yolg'iz onalar va oilalarga bepul 9 turdagi dori-darmonlar va ko'zoynaklar bepul beg'araz tarqatildi. Hozirgi kunda COVID-19 ga qarab shamollashga qarshi dorilar, tomoqqa yo'tal dori, bolalar uchun vitaminlar, qariyalar uchun ko'zoynaklar, immunitet ko'taradigan dorilar, oshqozonni hazm qiladigan dori asosan shamollashga qarshi va grippga qarshi dori-darmonlar hisoblanadi. Shu kunga qadar Sog'lom avlod xalqaro xayriya fondi tomonidan Yuqori Chirchiq tumanidagi 307 ta oilaga dori vositalari va ko'zoynaklar tarqatilgan. Ushbu aksiya doirasida umumiy 850 ta oilani qamrab olish rejalashtirilgan.